Lişimizi davamlaştırmaz, hürmetlik vatandaş. Bugünkü islaha Bugünkü islaha 2022 yıl 9. ayının 4. günü vatandaşa. Endeki haber mundaq. Mavzu ciddi haber. Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq muavin prezidenti Mike Pence Tayvanni ziyorat qiladi. Mavzuli xabar 9 ayning 4 kuni Vanvetor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlanadi. Jungo doiralari Amerika Qo'shma Shtatlari Avom palata boshlig'i Nancy Pelosi 8 ayning 5-ida Tayvanni ziyorat qilib, qaytgandan keyin Jungo Azadlık Armiyasi harbiy manevr va Tayvan atrofida harbiy harakatlar orqali ham Tayvanning yemak-ichmak mahsulotlarini import qilishini cheklab, Tayvan masalasiga chetishlik masalalar bo'yicha xalqaro jamiyatga ogohlantirish berdi. Shunda qilib Amerika amaldorlarining Tayvanni ziyorat qilishiga ta'sir ko'rsatilmadi. Tayvan matbuoti sanli axborotining xabariga asoslanganda xabardor kishilarning oshkorlashicha Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq muavin prezidenti Mike Pence Tayvanni ziyorat qiladi. Tayvan matbuoti mundaq ko'rsatdi. Jungo quruqligi xilma-xil vositalar orqali xalqaro jamiyatda Tayvanga bosim ishlatib kelmoqda. Lekin Tayvan iqtisod, fan, texnika, tibbiy sog'lomlik jihatlarda xalqaro jamiyatning ko'ziga ko'rinib, kuchiga tayinib, xalqaro jamiyatda bosh ko'tarib, butun dunyoning maqomlashtirishiga erishdi. Sobiq muavin prezident Mike Pence'ning Tayvanni ziyorat qilishi masalasiga beriladigan javob cho'qim deb muqimlashtirildi. Avom palata boshlig'i Nancy Pelosi'ning Tayvanni ziyorat qilish oxirlashgandan keyin Amerika Davlat Majlisi vakillar umiga tashkillab orqa-orqadan Tayvanga ziyoratga bordi. Sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo yaqinda Tayvanni ziyorat qiladi. Bu ikkinchi qatim ziyorat qilishi bo'lib hisoblanadi. Mike Pompeoning Tayvanni ikkinchi qatim ziyorat qilishi bo'lib hisoblanadi. 300 nafardan ortiq tayvanlik savdogarlar va shirkatchilar bilan ko'rishdi. Ular bilan birga o'tkazilgan yig'in butun yer shari bo'yicha o'rinlashtirish, ta'minlash liniyasini qayta qurish, sanoatning yangi taraqqiyoti qatorliq masalalarni o'z ichiga oladi. Tayvan erkinlik vaqti gazeti Kaohsiung shahrida Wang Hao mehmonxonasi tunji qatim yer shari Tayvan savdo munbiri yig'ini o'tkazdi. Qoida bo'yicha bu yig'inga 300 nafardan ortiq tayvanlik savdogar qatnashdi. Sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo shuni Mike Pompeo shu kuni kechiringlar, muhim nutq so'zlaydi. Sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo Tayvan iqtisod munbirida nutq so'zlagandan boshqa 9 ayning 28 kuni Dünya Tayvan savdogarlari birlashma yig'ini yillik yig'iniga qatnashib, ochilish yig'iniga tabrik so'zlaydi. Tayvan shirkatlarini ziyorat qiladi. Tayvanning siyosiy arboblari yana bir qatim ko'rishdi. Lekin ko'rishmamdi. Ma'lum emas. Ko'rib turibsiz, hurmatli vatandoshim. 9 ay ichida Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq hukumatining yuqori darajali 2 nafar arbobi, sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo, sobiq muavin prezident Mike Pence 9 ay ichida Tayvanni ziyorat qiladi. 9 ay ichida Alloh xolisa Amerika Davlat Majlisi Tayvan siyosat qonuni ma'qullanadi. 9 ay intayin dag'dug'liq oy vatandoshim. Shundaqla 8 ay ham shundaq dag'dug'liq oy bo'ldi. Masalan, qarang, 8 ayning 2 kuni Nancy Pelosi Avom palata boshlig'i Tayvanni ziyorat qildi. Shundaqmi 8 ayning 31 kuni Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Uyg'uristonning kishilik huquq ahvoli to'g'risida butun dunyoga tayyorlagan dokladini e'lon qildi.
2 gündən beri görüyatımız Amerika, Aksaray, Amerika Devlet Məhkəməsi. Aksaray'ın bayanatçısı. Hem Amerika Koşmuş Ştatları Devlet İşleri Katibi Antony Blinken'in bayanatı. Hemmini görüp çıktık vatandaşım. Başında karısınız bir günü Tayvan, bir günü Uygurustan, bir günü Uygurustan kişilik hukuk, soykırım, insaniyet karış cinayet, bir günü Tayvan, soda, hal ahval soraş, vekille ümigi ziyaret kılış, başında kitabatıda karısınız iki çağ. Cahan Parvuz'un iki çağı. Biri Uygurustan, biri Tayvan. Poyez, parvoz ketabatıdır. Kelbisiga qarab ketabatıdır. Bu poyezni, muşu bir yerimizli işidi digidek, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden'ı hareketga keltirdi. Bu iki rayon, iki ülke, Uygurustan, Tayvan istiqboliga, kelgusiga qarab ketabatıdır. Tayvan hazır kişilerin nazarida nima deyilyapti? E'tirof qilish. Devlet deb e'tirof qilish. Gerçi Uygurustan bundan gap chiqmagan bo'lsa, Uygurustan, yani şu qatorda Uygur, yani bundan öz qurgan davlatni asli keltirish. Özü qurgan davlatni asli keltirish. Hazır mushundaq şuar, mushundaq mantaqa, mushundaq siyosiy maslak ustida Uygurustan ahiri hayatının sahnesiga, dünyanın sahnesiga, siyaset belgileydiğin sahnege ve belki şart-şaraitga erişip bugün Uygurustan meselesi dünyada siyasi sahnede peyda oldu. Vatandaşım, iki çağlık cahanın parvuzu, biri Uygurustan çağı, biri Tayvan çağı. Kelbisiga qarab ketayotir vatandaş.